Qaynog'imni chilasgan ko'raverasizlar sekin. Birinchi böyle bir слой deydi, bir слой larni chiroyli qilib qurib. Ish o'rtacha bo'lmaydi. Olinayotgan pul halol olinadi, ko'nglar xotirjam qilinglar. Bloger emasmiz, tomog'imiz og'riyapti. Sekin xotirjam hamma bitta qator chiroyli qilib краска qilib olib chiqsa mana. Hozir qurigandan keyin dim qora mashina ahvoliga keladi. Краска miz 1200 gradus, 1000 gradusga javob. Qancha kerak bo'lsa, bolalar полный sepishyapti. Shularga bitta layk bosib qo'yasizlar. Pastda nomerni qoldiraman. Akalar, qancha kerak bo'lsa qaranglar. Ha, sepishga hammasi tayyor краска narsa. Ustalarimiz bugun juma, kayfiyatlari chog'. Xo'p, bitta. Ikkita. Uchta. To'rtta. Beshta. Akalar, pastda nomer. Вообще, законный. Islom akam uchun. Sepilayotgan jarayon, akalar. Usta, bitta sep ko'rsatib bering endi. Краска tugab qolibdi nima deydi? Ba'zi краска tugab qolsa, ba'zi yerga sachyapti. Azoblangan qilib. Chetdami, Islom aka? Keyin xudo xohlasa Mashinaga qanday shunaqa. Ammo shunaqa. Mashina краска, mashinani краска si ham yonadi. Bu yonmaydi, kuymaydi, hech nima bo'lmaydi. Qo'linglar, akalar. Albatta. Yattilaydi. Yoqqanlarning sababi bu o'ta chiroyli yattilaydi mana. Qaranglar. Bolalar sekin sepishyapti. Ish jarayonlari o'ta qizg'in. Hatto joyi ham yo'q o'tgan. Yo, bismillah. Abduvosit uchun bitta. Mana, xudo xohlasa pastda nomer. Layk, подписка unutmaysizlar. Nima deydi? Sog' bo'lasizlar deydimi? Oho, qancha kerak bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar.